Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. O'zbekiston Superligasida yozgi transferlar oynasi ochilishiga oz qoldi. Chempionat Asia sayti ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston milliy terma jamoasi va Paxtakor klubi sobiq futbolchisi Sardor Rashidov faoliyatini Navbahorda davom ettirishga yaqin turibdi. O'tgan yil ham Rashidov lochinlar safiga o'tish haqida xabarlar chiqqandi, ammo o'tish amalga oshmay qolgandi. Islom To'xtaxo'jayevga esa bir paytning o'zida Superliganing 5 klubi qiziqyapti. Bular Neftchi, Navbahor, Qizilqum, Metallurg va AGMK. Farg'onalik himoyachi hozircha bu takliflar haqida o'ylagani yo'q. U legioner sifatida xorijdagi faoliyatini davom ettirmoqchi. U hozirda Qatar chempionatining Al-Garafa klubida to'p tepmoqda. Coca-Cola Superligasi 13-chi turdan o'rin olgan Neftchi Navbahor uchrashuvida rekord qayd etildi. Ushbu uchrashuvni stadiondan 19191 muxlis tomosha qildi. Biz bunday tomoshabob o'yinlarni ko'payishi muxlislar futbol atmosferasini o'zgacha qilayotganidan xursandmiz. Chempionat Asia talqinida tuzilgan 13-chi tur ramziy terma jamoasi bilan tanishing. Bu ramziy terma jamoaga yana qaysi futbolchilar loyiq edi? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.